Eyo barcha do'stlar, bugun mana nihoyatda Open Pack reyting tushishidan oldin mana naqd 50 sekund qolgan. Mana soat 8dan 59, soat 9da tushadi reyting. Naqd 40 sekund. Mana shu reyting tushishini sizlar bilan birgalikda kutib olamiz. Qani, yo'q. Endi hayajon bor. O'zim ham mana anchagina алмаз yig'ib qo'ygandim. 36 ming алмаз yig'ganman. Mana bu yerda 7 kun bo'lardi, bilasizlarmi? O'sha 7 kunda yig'ib qo'yganman. Do'stlar, naqd 10 sekund. So'nggi 9 sekund. Va do'stlar, reyting shunday pastga tushib ketadi. Do'stlar, mana reyting pastga tushdi. Mana barcha narsa mana shu yerdan olinadi. Va menda уже 42 ming алмаз. Naqd 42 ming алмаз. Qani do'stlar? Va алмаз imiz oxirida qancha bo'lar ekan? Bizning алмаз imiz qancha bo'ladi? Va 48 ming алмаз, naqd 48 ming алмаз do'stlar. Bu yoqda bermaydi. Chunki buni o'ynamadim do'stlar. O'ynash kerak buni ham. Va do'stlar, naqd 48 ming алмаз. Buncha алмаз. Do'stlar, endi алмаз imiz ko'p. Shuning uchun mana bitta 2000 ta olaylik. Qani ketdik. Endi tak 10 talik olamiz. 10 talik 30 ga. Mana do'stlar. Endi mana bundan 5 ta. 5 qani do'stlar mana. Va 5 ta. Mana do'stlar, taraflarimizni oldik. Bizda naqd 17 dona draft bor. Qani do'stlar, 17 ta draft ochamiz. Manchester City'dan boshlaymiz. Demak, 7-raqamlarni ochib bo'lsakmikan? Yo'q. Liverpool ochamizmi? Mayli, 7-raqam ochamiz. Manchester City. Bismillah. Qani, birinchi draftimiz. Yurmadi. Endi mana buni ochib ko'ramiz. Bunda ham yurmadi. Endi 7-raqamni ochib ko'ramiz do'stlar. Ha, bunda yurib ketdi. Niderlandiya LV tushunmadim. 117 yaxshi. Qaysi tushdi bizga? Bu yoqdan. Ha, bittasi tushgan. Qani, endi Liverpool. Endi yana ochamiz. Yana hech kim oltin yurmayapti. Tak, o yurib ketdi. Qani. Angliya RB Manchester City Ruben Dias. Yo'q, Lewis ekan. Lewis. Qani do'stlar? Va yurmadi. Qani, bunda ham yurmadi. 10 talik va do'stlar, алмаз imiz yetmas ekan. Va do'stlar, ishlatib qo'ymayman. 10 talik bosib olmoqchi edim. Mayli, bo'lmasa bitta-bittadan ochamiz. Qani? U yurib ketdi. Lewis yana. Jones. Shunday oltin yurib ket. Shunday oltin yurib ket. Do'stlar, oltin yurma. O. SB Kulalu, Kulalu, Kulalu. Oltin yurmayapti. Oltin yur, oltin yur. Yo, oltin yurmaydi bu. Do'stlar, oltin yurmayapti. Mana oxirgi drafimiz shu, do'stlar. Mana shu oxirgi drafimizda oltin yursin хотя bir qani oxirgi draftda oltin. Ya, oltin yurmadi. Mayli, do'stlar. Open pack tugadi. Hech kim tushirolmadik. Videoni ham tugatamiz. Mayli, xayr.